Hürmetli vatandaşım, nöbetdeki makalımız fevkalade bir parça makale minin üzerimce şunda karşımca şunda bir makale. Bu makalenin Amerika Avazı'nın Xitay Til programı ilan kılınışı. Ondan keyin bu radyo stansiyasi Amerika hükümet başkurduğun radyo stansiyasi. Şuna bu makaleni men yoldaşlarga tanıştırman. Halisa vatandaşlarımdan dikkat bilen anlaşını ümit kılıman. Xalliyan çav. Amerika Qo'shma Shtatlari bir jungo siyosetini o'ylanadigan vaqt yetib keldi, dedi. Mavzuliq maqola 1-oyning 25-kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasida e'lon qilindi. Avtorning maqolasi Xalliyan Chao avtorning maqolasi mundaq boshlandi. Tahrir ilovasi. Bu maqola Amerika Hodison Tadqiqot institutining tadqiqotchisi Xalliyan Chao apandining maxsus Amerika ovozi uchun yezib bergan maqolasidir. Alayda taklif qilingan bu maqola Amerika ovozi radiosining ko'z qarashlariga vakillik qilmaydi. Maqolani ko'chirib bosquchilar yoki foydalanuvchilar maqolaning Amerika ovozidan kelganligini yoki Amerika ovozi elinganligini eskartib qo'yish kerak. Endi boshlaymiz. Maqolani tunishtirishni boshlaymiz vatandoshim. Agar navbatda xalqaro jamiyatda o'lgulik fuqarolarni baholashga to'g'ri kelsa, Junxomingo degan davlat nomini belgi qilgan Tayvan fuqarolari o'lgulik fuqaro bo'lib baholangan bo'ladi. Tayvan boylik manbalari kamchil bir makon. Lekin Tayvan xalqi oq ko'ngil, tinchlik suyar xalqdir. Kamtar, adablik, qoidalik xalqdir. Inch kuzatsak iqtisodiy mo'jiza yaratib qolmasdan Tayvan xalqining milliy daromadi 1961-yildagi $153 bugungi $23,000 ko'payib taraqqiy qilayotgan davlatlarning o'lgisiga aylandi. Demak, Tayvan ana shunday iqtisodiy mo'jiza yaratib qolmasdan, balki siyosiy islohotga parlaq natija yaratib, demokratiya, erkinlik, kishilik huquq, qonun bilan davlat boshqarish, asosiy qonunliq tuzum jihati kishilarning havisini qo'zg'ab, ismi jismiga loyiq hozirgi zamon davlatiga aylandi. Lekin Beijing siyosiy hokimiyati Tayvanga qistab aloq qilish, majburiy yeniga tortish, birlik sabtning obyektiga aylantirish siyosati yurgizib, Tayvanga qilcha hayotlik makoni qoldirmay, bir tarafdan aldab, bir tarafdan kuch ko'rsatib, popoza qilib, qo'rqitib, Tayvanning siyosiy savdo sanoat sohasidagi sarxillarning sepini parchalab, chiritib, Tayvan iqtisodini qo'riqlab qo'ydi. Jungo Kompartiyasining Tayvanga ishlatgan besimi 40 yillardan beri Tayvan xalqini 2-darajalik, 4-darajalik grajdanlar qatoriga tushirib qo'yib, Tayvan xalqining xalqaro to'hpisi e'tirof qilinmadi. Qadr-qimmat inovati ziyonkashlikka uchradi, haqoratga uchradi. Tayvanning xalqaro siyosiy makoni bargan sari tariyib ketdi. Xalqaro so'rinlarda qayta haqoratga uchradi. Medirlisalar Tayvan ayblandi. Hatta Tayvan yer sharidan qo'g'lab chiqarilishga tastamas qoldi. Yaqinda Tayvanda prezident saylami o'tkazilishdan burun Tayvanga munosabatlik yuz bergan Joziyu voqeasi Tayvan xalqining hozirgi tutgan o'rnini oshkorlab berdi. 16 yoshlik naqshi cho'lpini Joziyu tashviqot filmida o'zining Tayvandan kelganligini bildirganda, hamda Koreya shirkatlari talab qilgan ahvol ostida Junxomingoning bayrog'ini sahnada
läpildetip qo'yganligi uchunla chekimchilar Joe Ziyoni Tayvan mustaqilchisi deb chekib qo'yib, minglagan, 10 minglagan rag'batlantirilgan, balki hukumat tarafdan qo'llashiga erishgan Jungo Tor abonatlari bu qizga yovuzlarcha qurshab hujum qilib, bechora qiz 90 gradus egilib, men Jungolik deb turib, apo so'rasimi, Jungolik Tor abonatlari yanala bu qizni apo qilmadi. Kompartiya adamları ve əməldarları xalqara sorunlarda Tayvanlikni görsə, Tayvanlik əməldarlarını görsə, qopal sözlər bilan hücum qıldı. Junhomingo'nun bayrağını qollardan tartib elib, popozu işletdi. Qopallık bilan Tayvanliklar bar xalqara sorunlardan qopallık bilan ayrılıp haqarat qilish qayta yüz berdi.